yayrasın quvona, qutluq kunga toyona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutluq kunga toyona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Jam bo'lib do'stu yorlar, davraga sizni chorlar. Ko'zlarda mehr porlar, bayram muborak. Ey shirin shakar bolalar, aziz ota onalar, biz sizga parvonalar, bayram muborak. Dil yayrasin quvona, qutluq kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Biz hozir sizlarga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Xanifa onajonimizni muborak 63 yoshlar bilan barcha o'quvchilari nomlaridan tabrigi muborak bo'lib chiqamiz. Biz bilan birga bo'ling. Assalomu alaykum. Xanifa onajonimiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Tabrik ayyomingiz muborak bo'lsin. 63 yoshingiz muborak bo'lsin. Bugun payg'ambar yoshlariga to'lib tabrik muborak aytamiz. Sizga Sizni o'quvchilaringiz birinchi sinf o'quvchilari 97-yilda bitirishgan ekan o'quvchilaringiz. Ular bilan hozir gaplashganimda aytishdiki, bizni mehribon ustozimiz birinchi marta maktabga ilk qadamimizni qo'yganimizda bizni onajonimizdek kutib olganlar. Yosh bo'lganmiz, injiqliklar qilganmiz, baribir birinchi sinfda uyimga ketaman, onajonimizdek bizga mehribonchilik qilib kutib olganmiz. Ulardan Nafisa opa, Mashhur opa, Shirin opa, Dildor opa, Nasriddin aka, Qiyos aka, Bobur aka, Nur aka, Mirsaid aka nomlaridan ajoyib guldastalari bor. Keling, guldastalarini bir-biriga topshirib qo'yamiz. Mana o'quvchilarning nomlaridan yoshiga, oyiga bilim nur yog'lar qadam qo'ygan
joyiga yo'llar adolat vafo muhabbat saroyiga ustoz qadami qutlug' ustoz otangday ulug' ota-ona farzandni keltiradi dunyoga ustoz esa cho'mdiradi ilmu hikmat ziyoga yerdagi bolalarni ko'taradi samoga ota-ona fanosin aylantirar baqoga ustoz qadam qutlug' ustoz otangday ulug' deydilar ustoz jabri ota mehrdan afzal shogirdlarning iqboli ustoz jabriga badal navoiy deyman shikastni egallagil mukammal saodatning kaliti bilgiki ilm amal ustoz qadam qutlug' ustoz otangday ulug' deb mana shunday ajoyib mukallamni o'qib eshittirishimiz iltimos qilinadi va sizga o'quvchilaringiz nomlaridan ajoyib kartinalarni topshirib qo'yamiz. Marhamat, qabul qilasiz onajon. Sizga yana bir ajoyib sovg'alarni keltirishgan ustozimizning boshlari sajdada. Joynamozdan boshqa hech qayerga egilmasin deya sizga ajoyib Qur'onni karam joynamozlarni o'quvchilaringiz nomlaridan topshirib qo'yamiz. Marhamat. Ingizni duo qilib o'tirish uchun ajoyib Qur'on karimlarni qo'yish uchun marhamat mana shunday ajoyib maxsus sovg'alarni topshirib qo'ying. Onajon, yana bir sovg'amiz bor. Shirinlik olib kelishgan o'quvchilaringiz shirinlik ustidagi shamchiroqlarni niyat qilib, tilak qilib o'chirasiz. Kelgusi yilda mana shu kuni qilgan barcha orzu tilaklaringiz o'z ijobatini toptursin. O'quvchilaringiz nomlaridan mana shunday ajoyib shirinliklarni qabul qilib olasiz. Marhamat. Yuzlashib yurganingizda ham mana shu mehribon o'quvchilaringiz xonadoningizga kelib mana shunday tabrugi muborakbod etib ketish bularga ham nasib etsin. Nasib etsin sizga hoji ona bo'lish nasib etsin. Hay safarlarga borib kelganingizda bizning jamoamizga ham hay safarlardan sizni kutib olish nasib bo'lsin. Mana shunday yaxshi kunda ajoyib musiqalar bilan davom ettiramiz. Keyingi navbatda sizga beramiz. Marhamat, olib keling mikrofonni onajonimiz o'quvchilariga ajoyib dilizhorlarni aytadi. Assalomu alaykum aziz o'quvchilarim. Mening aziz bolajonlarim. Hammalaringiz sog'omon, sog' yuribsizlar. Men kutmagan nima sovg'a bo'ldi. Lekin kerak emas deyman-ku, lekin sizlarni o'zlaringiz men uchun katta sovg'a. Didor shuning deyishadi. To'g'ri aytdingiz. Sizlarni ko'rib juda xursand, endi ko'zimga yoshlar shunaqa oqyaptiki, o'zimni tuta olmayapman, to'xtata olmayapman. Sizlardan minnatdorman, sizlarda o'quvchilarim, qanotlarim borligidan xursandman. Doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'z oilalaringizning boshi bo'linglar. Sizlar ham xuddi bizlardek ona, buva bo'lib yuringizlar, duoga otay, ona bo'linglar. Sizlardan nashlarni tilakdoshman sizlarga. Har doim osmonlarga parvoz qilish sizlarga nasib etsin. Bu degani faqat qanot chiqarib emas. Endi mehnat tufayli, biror yutuq tufayli, ozmi ko'pmi o'z o'rganganlaringiz tufayli shunday parvozlarga erishishlaringizni tilakdoshman. Bu yerda o'tirganlarni hammalariga rahmat, tashakkur. Shunday ishlarni tashkil etgan mana
Nasiba, Nafisa Oy, Mashura, Rahma Canlar, Dindoralar, aziz o'quvchilarim, rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yaxshi kunlarga sizlar bilan yana diydor ko'rishish nasib etsin hammamizga. Sizlarning duolaringizni albatta mana bugungi Qur'on kitobi hozir ham shu rioya qilyapmiz. Bundan ham ko'proq bo'lishini joynamoq ustida sizlarga duo qilishni doim qanda qilmayman. Ko'pni asrasin. Ko'pni asrasa o'shalar qatorida sizlarni ham Alloh o'zi asrasin. Doim sog' omon bo'linglar. Sizlaringizga rahmat. Endi nima deb kompaniyalaringizni nima deb ataydi o'zim? Rosetka. Endi sizlarga ishlaringizga rivoj, omad. Doimo YouTube sizlar tomonda bo'lsin. Oy odamlarning, insonlarning borib uyida ko'ngillarini shod etish sizlarga doim nasib etsin. O'zlaringiz uylaringizda shunday kunlar ko'proq bo'lsin. Rahmat. E'tiborlaringiz uchun. Endi navbatni mehribon o'quvchilaringizdan o'zlarini til izhorlarini eshitamiz. Marhamat, birinchi mashg'ulotimizdan boshlaymiz. Marhamat, bering. Hajlar sunchalar. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum, ustoz. Haq yo'lida kim senga bir harf o'qitmish ranj ila anglamak bo'lmas ado. Onning haqqi yuz garchi. Ustoz otangdan ulug' deydilar. Biz bu ishdan minnatdormiz. Bitta harf o'qitgan, harf o'rgatgan har kimga ham nasib etmaydi boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lish. Bu kishi sabrlariga, toqatlariga tasannu deymiz. Biz har doim minnatdormiz bu kishidan. Rahmat. Rahmat, mana shu yaxshilikni o'zingiz zavodida o'zingizga ham hamrohlik qilsin. Endigi navbatni Rahmatjon va Muxtor akamizga beramiz. Marhamat, o'zlaringizda dilsorlarni kutib qolamiz. Keling. Bu tarafga. Assalomu alaykum, hamdo'lar. Ma'lumot. Va savolma nare ziyotga Şimdi sen de dertin, yöne tutmuşsun. Son salonlar geldi. Rıza bin Ağzı Rüyü Şahı. Hem mutlu, şimdi şunu fikir oldum. Rahmet. Sağ olun, iyi tamam. Şimdi acaba müzikle gebeleriz. Bana şuna yakışıklı rastlarından da almayı kalalım. Merhamet. Thank you.
kunlaringiz ko'payaversin onajon. Har doim yaqinlar atrofida yaxshi kunlaringizni, tavallud ayyomlaringizni nishonlash nasib roza aylasin. Sizning xizmatingizda Rosetta Trust jamoasi bo'ldi. Bizga ko'rsatilgan hurmat va ehtirom uchun o'z tashakkurimizni bildiramiz. Rahmat. Sog'-salomat bo'lib yuringlar.